Mana ayni vaqti allergiyasi borlarga, birodarlar, bepulni aytaman, uy sharoitida, mana domni tagida. Agar sizda allergiya bo'lsa, yo'tal bo'lsa, gemoroy bo'lsa, oyoqlaringizda shish bo'lsa, отёк lar bo'lsa, mana bepul, birodarlar, dom tagiga o'sib yotibdi. Mana shu yantoqni, mana pishgan payti bir osh qoshig'ini 1 litrga damlab kun davomida iching, xudo xohlasa, ichgan kuningiz ta'sir qiladi. Allergiyasi borlarni allergiyasini ko'zini yuvib oladi. Yo'tali borlarga yaxshi. Аллергический yo'tali borlarga, bronxial, bronxialni astma, gemoroy borlarga juda yaxshi yordam beradi, birodarlar. Oyog'ida отёк i borlar, oyog'i shishayotganlarga, badanida suv yig'ilib qolganlarga juda yaxshi yordam beradi. Mana bepul domni tagiga o'sib yotibdi. Pishgan vaqti do'stlaringizga jo'natib qo'ying, xudo xohlasa, foydali bo'ladi. Yantoq, mana, birodarlar, guli bilan bargini bir osh qoshig'ini 1 litrga damlab kun davomida iching, xudo xohlasa, foydali bo'ladi. Do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Allergiyasi bor va yo'tali borlarga jo'natib qo'ying, xudo xohlasa, tabiiy giyoh.